shifoxonaga borib kasal ko'rsin. Boru ichimizda noshukrlar. Pulim yo'q, qiynalyapman, pul topolmayotibman, pulim ko'paymayotibdi degan noshukrlar bor. Shifoxonaga borsin. Yosh bolalarini Xudo shifo berarmikin deb termilib yotganini ko'rsin. Biron narsa deyolmaymiz, buyraging ishdan ikkovi ham chiqibdi, endi Xudodan so'ra yotaver degandan so'rasin. Pul yaxshimi yo bitta buyrak kerakmi senga desin o'shanga. Agar Xudo senga mol dunyo bersa nima qilarding desa, buyrak sotib oladim deydi. O'pkasi teshilib ketgandan so'rangchi, nima yaxshi ekan dunyoda. Nafas